obunachilarimiz tarafdan ko'p savol tushyapti. Men ham kuchuk bolasini olganimdan keyin uni qanday o'rgataman degan savol. Siz birinchi navbatda kuchuk bolalarni o'rgatmaysiz. Kuchuk bolalarni oilangiz va oilangizga moslashtirishingiz kerak. Adaptatsiya degan narsalar bor. Adaptatsiya jarayonida kuchuk bolalarga ko'p ovqat bermaysiz. Ularni bir kun davomida 15-20 daqiqada aylantirib sayr qildirishingiz kerak. Qachonki kuchuk bolasi 6-7 oylikka yetganidan keyin kuchuk bolasini o'rgatish jarayonlarini boshlasangiz bo'ladi. Ungacha kuchuk bolalarni o'rgatsangiz juda ham psixologik ta'sir qiladi kuchukka va fizik charchoq kelib chiqadi. Kuchuk bolalarni har doim sayr komandasiga o'rgatib, laqab komandalarini birinchi o'zlashtirib borish kerak. Birinchi o'rgatiladigan komandangiz laqab bo'ladi. Oldimga kel. Ko'rasizmi, oldingizga kelgandan keyin kuchuk bolalarni обязательно taqdirlash kerak. Hozir bu onasini oldiga borgisi kelyapti.